Bugun sizlar bilan birgalikda men Mr. Ali va bugungi o'yinimizda biz sizlar bilan birgalikda shu yerda survival qilishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasam go. Hozir kamerani to'g'rilab olamiz birinchi. Like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar bolalar. Biz shuning uchun yuribmiz. Hech yo'q bitta like bo'lsa keyin video chiqadi. Shu qo'yib o'ldirib olamiz. Men jinni uchun o'ldirganim. Короче, hozir daraxtga qo'yamiz. Qo'yilib ketyapti. Qani chop olaylik. Bizga 4 ta daraxt o'zi yetadi. Boshqa yo'qmikan? Bor ekan. Hop, 4 ta daraxt ham qo'yib oldik. Endi qaysi kondan boshlasak bo'lar ekan? Shu kondan. Koncha. Stop. Birinchi kirka yasab olish kerak. Okey. Yog'och. Crafting table qo'ydim va kaltak, kirka. Okey, endi buni buzib konga tushiramiz. Bitta qilich ham yasab olay. Zombi chiqib qolsa. Uni ko'ziga qarab olmaydi. Kelyapsanlar. Meni qilichim bor. What the fuck? Katta, men seni o'ldiraman. Yaqinlarni. Sen meni o'ldirolmaysan. O'lla. Men ham kerak bo'ladi bizga. Ko'mir. O'qini tushgan yerini bu joyda temir bor ekan. Temir olish uchun tosh kerak bo'ladi. Men ikkita video chiqardim, lekin bitta like yig'di. U ham bitta videoyimga. Ikkita videoyimga bittadan yiqqanda ham yaxshi bo'lardi. Bu sizlarga bog'liq bolalar. Table'ni bu joyga qo'yamiz. Keyin bundan okey. Buni o'zimizga olamiz. Tosh kirka yasaymiz. Okey, kirka ham oldik. Endi temirlarni chopamiz. Boltani solamiz. Qilich ham yasab olamiz. Kerakli narsalarni yasab oldik. Endi bu komdan chiqib ketsak bo'ladi. Shekilli creeper. Kelib qol. Yarimta jonim ketdi xolos bo'ldi.
Loy qaydan keldi? Ha, tepadan tushgan. Buni olishim shartmikan? Shart emasmi? Bu joyda boshqa temir yo'q shekilli vallahi. Ana bir ko'rib chiqaylikchi. Bilmadim. Temir topsa bo'ladi, lekin hozircha biz ketishimiz kerak. Okey. Oltani olamizda suramiz. Qornim ochib qoldi. Qishloq bor ekan. Okey, qishloqqa ham borib shilib kelamiz. Endi bu joyda qolish kerak, chunki qishloqning tagida Ender portal bo'ladi. Ender portaldan bo'lsa biz o'l onangni. Ender portaldamiz. Ender Drakon'ni mag'lub qilishimiz mumkin, bilmadim. Mag'lub qila olamizmi, qila olmaymizmi? Ko'mirda sindirib turamiz. Bunaqa narsa yesagim kelmaydi, buni sindiradigan ketmon. O'zi tez sindiriladi-ku. Qishloqqa senga yordam kerak-ku. Odam yaxshilik qilib turish kerak. Chiqqoqol. Chiq. Menga ham yordam bersam hozir. Lekin uni kutmayman men. Yordam menga kerak emas. Okey, biz hozir bunaqa narsa yesab, ovqatimizni yetarli qolishimiz kerak. Temirimiz 2 ta bor. Mana golemni ham o'ldiramiz. Sen meni yomon ko'rib qoldingmi? O'lasan unda. Okey, mana qo'yni ham o'ldirib olish kerak. Chunki uxlashga kerak bo'ladi. Seni o'ldiraman golem. Yaxshilab ko'zimga qara. Qara, ko'z o'ynatyapmiz. Ketvorasiz. Voy, uchirib yubordi. Men 4 ta qildim shoshganimdan. Qarsida go'sht yuzmagan. Blokdan sindira olmaydi, to'g'rimi? Bo'lmaydi. Qotding. Qilichim sinib ketadi seni deb. Temir oqib ketishiga yo'l qo'ymaymiz. Qaysi uydan boshlaylik shilishni? Dengiz. Kerak emas dengiz menga. Qayerga kirib ketyapsan? Siz zombis bo'lishmasa-da. Nechasi xohlaganingni qiladi. Zombilar tegmaydi. Sen keraksan menga. O'la qol. Bu. Mana endi ovqatlarni terib olamiz. Ko'mirda. Shildik. Bularga baribir ularga cheksiz bunaqa narsa. Kech bo'lyapti. Nimaga bunchalik tez? Kech tushunishini saqlash. Yosh qaysi tarafda? Demak, bu tarafga qarasam
ko'zim qamashyapti. Demak shu tarafda. Qani? Ha, vallahi men tinchgina o'tmayman. Bu uy emas. Bu ham uy emasmi? Ha, eshikni yopishi. Короче, birinchi kunimiz muvaffaqiyatli o'tdi. Ikkinchi kunga davay bolalar. Ikkinchi kunimiz ham yomon o'tmaydiganga o'xshayapti lekin. Keraksiz narsalarni mana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Suyak. Crafting table olamiz. Bitta qo'l bo'sh turgani yaxshi. Cheksiz tarzda ovqatlarni ta'minlaymiz. Yigirmani 3ga bo'lsa bo'ladimi? Bo'lmas ekan. Okey, bizda ovqatlar yetarli. Minecraft mening eng yaxshi ko'rgan o'yinlarimdan biri emas, birinchisi. Bu tarafda shakar bor ekan. Shakarni ham olish kerak. Blogerlar ko'pincha shakardan ishlatadi. Shakar nimaga kerak bilmayman lekin. Xaritasi bo'larmikin shakarga. Bu suv nimaga qotyapti? Men axir yaxshi telefon o'ynayapman. Mana bu narsalar o'tga o'xshab turishi kerak men o'ynayotganimda. Stop. Mana ro'da nimadir ko'rganda bo'lyapti. Mayli vallahi. Bu yerda boradi. Suzib boradigan jinni yo'q. Ovqat ham yeb olish kerak. Qani qarch-qurch boshlaymiz. Temirdan nimaga narsa yasamayapman bilyapsizlarmi? Chunki bilmadim. Men ham bilmayman. Mana shu joylarda nimadir ko'rganda bo'ldimda. Vallahi men hech narsa ko'rmasam sizlarga aytamanmi? Shuni samasagan bolalar, sizlarning taxminlaring to'g'ri chiqdi. Taxmin qilganmisizlar, buni o'qimaganmisizlar? Kommentariyani bosib tashlaylar vallahi, keyingi video nima haqida bo'lishi haqida. Meni 13 ta obunachim bor, lekin 3 ta video chiqardim, bittasiga ham like bosgan yo'q. Ham 13 ta videoyim ham bor, lekin 13 ta obunachi, 13 ta videoga 13 ta obunachi bo'lishi tekis ko'rinyapti sizlar uchun, lekin men uchun bunaqa bo'lmasligi kerak. Ovqatlarni teramiz. Ana yerda bitta daraxt bor ekan, shuni olib kelish kerak. Камина же с утра
Fotoğrafiyat vaya degan qo'shiq eshitganmisizlar? Shu mening eng yaxshi ko'rgan qo'shig'im bilib olinglar. Yer tagida haligindaqa narsalar bo'lardi, ichida sandig'i bo'lardi-ku. Shuni qidiryapman bo'ldi. Daraxt chop olamiz. Toshdan boshqasiga rivojlanganim yo'q. Lekin keyingi oldingi videolarimda rivojlanib ketganman. Qishloqdan ketgim kelmayapti chunki. Yo'qsam kon topib tez temirdan rivojlanib olardim. Shunaqa daraxtlarda 20 bitta daraxt chiqadi, lekin menga 20 bitta daraxt kerak emas. O'zingga siylov deydi-ku. Omadim kelib biror narsani suvda topib olsam, bir martalab topganman chunki bolalar. Короче, ketdik. Qornim ochib. Men normal rejimda o'ynayapman, lekin qornim ochaveryapti. Ana bu yerdan qaraymiz hozir. Omadimiz kelib shunaqa marjon qoyalar topolsak. Oldirog'ida bir sandiq-bandiqlar bo'lsa. Baribir suvga tushdim. Bizi baxtimiz bo'ladi unaqa narsa topolsak. Vallahi. Balki keyin men topib olishim mumkin. Yo'qmikan? Vallahi hech narsa topolmaymiz shekilli. Hozir qirg'oqqa chiqib olamiz. Topolmaymiz chunki. Okey, короче. Keyingi videoni o'zim olmoqchi edim. Keyingi video klonda videomaniya bo'lish kerak edi. Lekin biz klonlarni aralashtirmaymiz bolalar. Sizlar uchun. Mayli aralashtiramiz, lekin kommentariyaga klonda ham videomaniya qiling deb yozib qoldirsanglar bo'ldi. Sizlardan nima ketdi? Skinim hozir yo'qligi uchun bu videoning ustiga skinsiz odamni qo'yyapman. Meni qishloqda yo'qotib qo'ydim mayli. Chunki bundaqa g'orlar bor. Bu joyda esa temir bor. Temirlarni esa terish kerak. Ovqat yeb olaylik. Ovqat yeb qarashimiz. Slime'larim bu. Men bu kanalni havas qilib, orzu-havaslar bilan artefaktga o'xshash uchun to'g'ri topdinglar. Men artefaktga validchilik qilaman. Shu gapni noto'g'ri aytdim. Odam eng zo'r deb o'zini aytish kerak. Lekin men hali artefaktga o'xshashimga ancha bor. Boshqa qishloq topmoqchiman vallahi, chunki uni oldida qoni yo'q ekan. Ay.
Men g'orda temir bormikin? O'zi bu g'ormikin? G'or masakin shekil. Birinchi qishloq topolaylik qisi. Yo'q. Men yomon gaplarni aralashtirgim kelmayapti. Chunki o'zimning kanalim pok kanal bo'lish kerak. Lava ko'lni topdik agar nezirga boradigan bo'lsak, stream qilishni bilmayman-da vallahi. Hozir bu videoni ham allaqancha vaqtda qilib olaman. Lekin uzun video bo'ladi. Bilib olinglar. Shu tarafda qishloq bo'lish kerak. Kech tushmasidan qishloq topish kerak. Mana g'ormi? Wow, temir bor ekan. Buni olib ketmasam bo'lmaydi. Bir dona emasmikan? Buni topib olaman. Короче, keyingi video klonda bo'lsa, rozimisizlar, rozi emasmi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi video bir kishi bilan bo'ladi. Kishi emas, ukam bilan bo'ladi. Bir joyda aylanib yurganga o'xshayman. Qishloq topib olganim yo'q lekin. Ukam telefoni yo'qolib qoldi-da, o'shanga nargi video nargi videoni chiqara olmayapmiz. Ya'ni klondagi videoyani. Yaxshi eshitilarkan. Klondagi videoyani. Boshlaring qotirmay. Voy menida qulagan kema bor ekan. Qulagan emas, cho'kkan kema. Oshqovoq qishloq chiqishiga bitta shans. Suvga tushib ketmadi. Qishloq topish ham bir azob ekanda, bolalar. Ayniqsa bu qishloq oldida turib nerga qishloqqa borish. Qishloq oldida qishloq bo'lmaydi, bilib olinglar vallahi. Mana bu oldingi qishloq emasmikan? Shunaqasi ham bo'ladi-yu vallahi. Oldingi qishloqqa aylanib ham o'rgilib ham tug'ilgan yeringga borasan deydi. Endi unaqa narsa paydo bo'lmadi shekilli. Vallahi men boshqa yerga kelib qoldim, chunki men golemni o'ldirgandim. Seni o'ldirgandim men. Ustalay olay. Salom alayk. Qalaysiz? Sendan qo'rqadigan jinni yo'q. O'zi faqat seni o'ldiryapti. Kechir meni golem. Hozir tushsam baribir o'ldirasan. Bu kerak bo'ladi. Okay, mana shu uyga kirib uxlavoramiz. Uxlayapti shekilli. Temir chekayapti. Yo'qoli. Qo'rqitvordi. Hozir ovqat yeb, uni o'ldirib zo'r-ku. Voy, men ovqat yemoqchi edim.
Ovqat yeyman men. Sen kerak. Uxlavardi. Senga boshim qorong'imi dedi. Uxlaymiz biz. Monsters. O'ldi. Yaxshi edi. Monsterlarni ham o'ldirib kelaymiz. Aslaham yo'q lekin. Hep bollaring bilan qamalib qolgan. Allohim urama. O'ldi sen. Sen endi o'lasan. Bo'ldimi? Uxlavardim qo'limda qilich bilan. Ikkinchi kunimiz ham yaxshi o'tdi. Yaxshi o'tmadi. Qayda yaxshi o'tadi? O'lsa o'liga ortiq vijdoniya bo'ldi. Shu joylarda bir buzilgan narsa bormikan? Kema. Buzilgan kema. Ye. Telegram kanalim bo'lganda videoni saqlab qo'yaman. Sizlarga aytib qo'yaman. Nima mana? Wow, bu yangi versiyada qo'shilgan. Ha, men 1.21.80 versiya o'ynayapman. Bular nima qilalar ekan? Oddiygina chiroy ekan xolos bular. Sen bilan nafas olaman. Endi olmayman. What? Temir. Okey, mana shunda nafas olamiz. Okey, endi bu temirni ko'lib olamiz. Jimtor. O'laman bolalar. Kechiringlar, shu temir olmaganim uchun. O'ldim. Qanaqa qilib? Yaxshi. Eski qishloqda spam. Vay, vallah. Omadimni qaranglar, lekin uni topishim qiyin. Bu narsalardan yaxshiroq erishishimiz mumkin. Chunki yo'qotadigan narsam qolmadi. Tarafroqda o'ldim shekilli ya. O'lmagan bo'lsam ham bir kema meva topib olishim kerak. Kema meva. Vijivaniyasi bo'lyapti-yu. Sizlar qiziq bo'lsa bo'ldi-da. Ender Dragon utfot qilmasdan qiziq bo'lsa bo'ldi sizlarga. Chunki meni obunachilarim meni obunachilarim nima qilsam ham meni yaxshi ko'radi. Majoziy ma'noda. Nima degan? U majoziy bilmayman lekin. Mana topdim bolalar. Shu qilib topdimmikan?
Ana. Vallahi kema topdim. Yaxshilab nafas ol. Ketdik. Sandiq. Okey, och hammasini ol. Ol. O'lib qolmaslik kerak vallahi. Vallahi nafas olib chiqay. Iye! Zo'rg'a topgandim. Minecraft zolim ekan. Normal, hard. Vallahi jicha o'zgartirsam bo'lmaydimi? Sal osonroq qilib. Normaldan bir tipoldan bir tipolga. Men bunaqa narsalarni tushunmayman. Nomi bilan ham chaqirmayman. Chunki men boshqa o'yinlardan ham narsa chiqaraman, video. Shuyroqlarda zo'rg'a topgandim. Minecraft, sen zolim ekansan. Sendaqa zolimni hech qayerda ko'rmaganman. Sigaret bo'lganda chekorar. Tavba qildim. Okey. Vallahi yaxshi qilmayotgan bo'lsam, men aybdor emasman. Bunga Minecraft aybdor. Minecraftni yomonlamoqchi emasman, chunki eng yaxshi ko'rgan o'yinim. Men horror o'yinlar va Minecraftni yaxshi ko'raman. Zo'r gap bo'ldi. Shu joy deydi. Aniq shu joy. Okey, mashina suzib ketayotganimda pastlab qoldi-ya vallahi. Tezlash. Yetadi. Zombi kelyapti. Keyin o'lay deb qoldim. Men oldin 1.51 versiyada o'ynardim. Keyin qiziqishlar bilan 1.20 hech kimda yo'q. Narsalarim. Voy, shu zumradni birinchi olam. Keyin oltinni olaman. Rivojlangan yetarli temir bor shekilli u joyda. Qolgan oltindan ham rivojlanaveramiz. Ya onayni ichiga ketib turamiz bu yerdan. Alloh kechiringlar meni. Qorinni to'ydirib qaytamiz. Shu narsani ham yeyaveramiz. Charim. Zato qornim to'ydi. Kasal bo'lgan bo'lsam. Vallahi menga bo'lmayapti normal rejim.
Bir minut kutib turinglar. Mana valla to'g'rilab oldi. 1 sekund ham ketmadi. Tezroq. Ketdik endi kemaga. Men oldin qaroqchilar o'yinini yaxshi ko'rardim. Yaxshilab nafas ol va ketdim. Davay tezroq tush. Sekin tushadi. Tezroq. Vallahi. Voy. Yaxshilab nafas olish kerak. Nafas ol. Shunda sen g'alaba qilasan. Bir narsa nimani shu oldim? Vallahi. Qarachi shu joyga tushamiz. Tushdik. Sandiq och. Nima narsani olamiz? Chulkash bo'lsa ham. Bo'ldi bola. O'lmayman. Yana temir qolib ketdi. Shuning uchun ham tushaman. Shu delfin yuribdi ichida. What? Qayerga kirib qoldim? What? Delfin nima qilyapti? Kitob. Menga xazina kerak emas. Qana chiqaman. Ay! What that? Qiyin osonligini o'zgartirganim ish beribdi, to'g'rimi bolalar? Kechasi bilan qildim. Temir qolib ketdi-ya bolalar. Tezroq kir. Mana 5 dona temir dedi. Temir bo'lagini deb tushdim shu joyga. Nafas olamiz. Keyin menidagi narsalarni ham teramiz. Temir bo'lsa qorong'ulikdan ko'rinmayapti. Hech narsa yo'q ekan. Chiq. Onangni chiq. Vallahi shu butun umrga yetsa kerak. Bolalar, men ham qachon kompyuterda video chiqarar ekanman. 100 ming obunachim bo'lgandan keyin kanalni sotib olib, kompyuter olaman. Keyin o'shanda videolar chiqaraman. Boshida telefonda qilib turibmiz endi bizdan nima. Menda ayb yo'q. Hamma ayb sizlarda deymi? Rostdan sizlarda. Hali qishloqqa boramiz. Uxlaymiz. Aslida tursak ham bo'laveradi hozir. Ya mana temir. Shu joyda o'libman. Olib olaman. Narsalarim meni ko't. Uy ham quramiz bolalar, qarab turinglar. Men buni ola olmayapman.
Va nihoyat chiqamiz bog'lar. Hamma narsalarimni oldim. Bebe. Olg'a. Yana tushdi o'sha yerga. Yana. Ba'zi bir narsalarni bitta qilib qo'yish vaqti keldi. Yer bitarib to'lib ketibdi. Zombilar vaqtinchaga kelmaydigan qilib qo'ydim vallahi. Zeriktirib yubordi zombilar. Hamma monsterlar kelmaydi vaqtinchaga. Avvalo vallahi shu chaqiraveryapti. Nimadir kerakli narsa ekan shekilli. Chaqirdi, ko'nglim keraksiz narsani chaqirmaydi. Qornim ochmay qo'ydimi? Vaqtinchaga men qornim ochmas. Roza tutgan. Bu mayda uxlab olmaydi bilaman vallahi. Bunaqa uylarga kirib ko'rganman. Bunaqa sendaqalarni ko'pini ko'rganman deydi. Bolla menga alohida uy. Короче, mana uyg'ondik. Endi nima qilish kerak? Albatta kerakli narsalarni yasash kerak. Buning uchun esa daraxt topish kerak. Daraxtim bor shekilli, bor ekan. Hammasini yasab tashlaymiz. Okey, endi kerakli narsalarni yasaymiz. Birinchi o'rinda kirka. Ikkinchi o'rinda bo'ldi. Uchinchi o'rinda kiyimlar. Timir yazasham shuncha. Kaminajin. Men xazinaga bormayman vallahi. Kechiringlar meni. Lekin borolmayman. Bitta yetmayapti. Bitta. Yana bitta temir yasashga hozir. Temir boltam bor, temir. Hop, yana nima yasasam bo'ladi? Hozir kalta yasab, qurolga kirib ko'rsam. Bular menga nima kerak? Oyoq kiyim kerak bo'ladi lekin. Lekin bu buk kerakmi menga? Buk kerakmikan? Nima qilsa bo'ladi buni? Buni ochib bo'lmasa. Bu kerak emas menga. Yerga ko'miraman shuning uchun. Yer bitar to'lib ketdi. Oyoq kiyimni kiyib olsam bir joy bo'shaydi. Bu xarita. Bu xaritani topish o'ta qiyin. Bu o'zi kemani xaritasi bu. 100%. Meni aytdi deysizlar. Bu ham kerak emas. Kechir meni xarita.
Hayır. Hop. Hech narsam yo'q. Lekin kalta yasab yasayman. Va hali qurolchini topish kerak endi. Qurolchi yo'q shekilli. Seni qidirayotgandim, voy. Sen o'zi qurolchimisan? Mis kerakmi senga? Kerak emas menga mis. Nariga qishloqqa borish kerak shekilli. Keyin yana bu yerga borish kerak bo'ladi. Normallik temirching yo'qmi, voy? Qishloq. Lekin vallahi men narsani yo'q qildim. Xavfli monsterlarni, lekin Ender Dragon yo'q bo'lmaydi vallahi. Ana sandiqda bo'qam bo'lmaydi. Vallahi like bosinglar, hali ham moskalaringni ko'rib turibman. Boltam nima yoqib qo'yib. Vallahi telefonim qotib ketyapti. Chunki internetim yoniq. Temirchi, sen bilan temirchi. Sen boqsansi. Shu qilish topib yuraveramiz. Men bolla katta sedam yozganim yo'q. Oddiygina 0101 yozganim xolos. Bular bo'lsa ikkita qishloq. Vau deysizlar. 0101 sedini yozinglar va ikkita qishloqni topinglar. Kreativda yozsanglar topishinglar osonroq bo'ladi. Temir qidiramiz endi vallahi. Temir kirka bor, lekin xavfli monsterlar vaqtinchaga yo'q. Xavfli monster yo'q bo'lsa, temirni terib tashlash kerak. Mog'orni qayerdan topaman? Topishim kerak. Ekran yozuvi ham ko'payib ketdi vallahi. Uzun video bo'lyapti. Ikkinchi qismini chiqaraveraymi vallahi. Yo'q, sizlar kutmaysizlar. Like ham bosmaysizlar. Kichkina video bo'lib qopti deb. Mana nariga qishloq yaqin ekan. Telefon qotib ketyapti, chunki xotira to'lib ketyapti vallahi. Das. Stop. Bu haliga qishloq emasmi vallahi? Yana aylanib o'sha yerga kelib qolmadim ekan. Yana aylanib kelib qoldim vallahi. Mana shu tarafdan kelgandim, men ko'nglim sezyapti. Stop qilib tursam, kreativ ishlatdi deysizlar-da. Nimaga deysizlar o'zi? Telefonda baksiz 100 mingta bo'ldi. Men ham 100 mingta bo'lay, 13 ta obunachi bilan 13 ta obunachi uchun video chiqaravermayman. Mingta. Boshlang'ich niyat 1000 ta. Vallahi. Sizlar bosishinglar kerak, lekin
kanalimni 99% umuman ko'rgani yo'q. Ko'ryapti. Stok qilib turaman bolalar. Stok qilib tursam kreativ ishlatdi. Uyda demanglar bolalar. Stop ham qilib bo'lmayapti bolalar. Sizlarni deb deyman. Nima bo'lyapti? Qotib ketyapti vallahi, tekkanim yo'q. Temir ko'l olay. Temir deyman, ko'mir. Vallahi vapshi qotib ketyapti bolalar. Irvitar ochsam qotyapti bolalar. Shuning uchun bu g'orni tashlab ketamiz. Voy, ban! Telefonim yaxshi-ku meni. Qotmaydi. Lekin xotira to'lib ketyapti bolalar. Sizlar qottirmayapsizlarmi? Mana qaranglar qotishini. O'chirib yoqaman bolalar. Ha bolalar, buni ikkinchi qismi chiqadi. Короче. Ikkinchi qismi ham chiqadi buni. Bugun chiqadi. Nechta like qilsa ham bugun chiqadi. Bolalar. Короче. To'g'ri, men video qo'yapman. Men o'zimni vazifamni bajaryapman. Sizlar lekin bajarmayapsizlar. Tekindan tekinga bir kishi like bosyapti xolos. O'shani ham ota-onasini umri uzoq bo'lsin. O'zini ham albatta. Qisib tur. Kirka? Voy, Minecraft kirka. Onangni desam-da. Bolalar. Onaginangni desam-da. Короче, bolalar, ikkinchi qismi chiqadi buni. Chiroyli xayrlashamasizlar bilan. Hozir kreativ go't. Bolalar, ikkinchi qismi chiqadi. Bopta, xayr.